Assalomu alaykum, YouTube'dagi obunachilar. Men sizlarga har kun video qo'yasim keladi. Yangilik yo'q, shuning uchun qo'ymay o'tirdim. Hozir bir Lacetti, Gentra, Spark, Nexia bor. Shu yangiliklar to'g'risida tanishtirib o'taman. Lasetti'mizga keladigan bo'lsak, 2013 yilda ishlab chiqarilgan, eng oxirgi chiqqani bu, bilasizlar, Lasetti'ni 1.8 motor. Umuman hech yerida aybi yo'q. Kuzovida ham, ichanlarida ham, hech yerida. Hamma yeri havas etgan darajada чётко bo'lib turibdi. Bir mashina minsang, shunday zo'rini minsang. 180 ming kilometr yurib turibdi. Kraskalari faqatgina shunday yerlari zanglaydi, shunday mushtlari. Shunday yerlari bo'yalgan, boshqa hamma yeri родной. Motorlarning turishini ko'ring. Salonlari top-toza. Ko'rsat motorlarini, achaman hozir. Yana mashina yonib turibdi, yonib turgani ham bilinmaydi. Ibellar ham кожа dan tikilgan, chiroyli bo'lib. Hech ishlatmaysizlar, olib hazzatib minasizlar. Bahosina keladigan bo'lsak, bahosi ham qimmat emas. 72 million so'mga qo'yib berdik. Ibellarning top-tozaligini qarang. Bunday arzonlaganidan foydalanib qolinglar. Bunday duramı baho, durmaymi? Bekliver. Endi 72 million so'mga bu Lasetti'mizni qo'ydik. Eng oxirgi chiqqani zo'r родной vaj. Endi 87 million so'mga 16 17 Gentra qo'yamiz. 100 ming kilometr yurib turibdi. Kraskasi faqatgina kapotida bor. Nechun desangizlar, kapot ishora ozgina degan, ina bu vaji almashlangan. Keyin ina buni шпаклёвка deyzimman deb tozani qo'yib bergan. Ichina umuman o'tmagan. Любой ustangizga ko'rsataverasizlar. Mashina o'zlarimiz Qo'shko'pirni mashina, tablolar ham o'zgargan, yana ko'ringlar. Mashinani чехол i sal ko'naroq. Shuning uchun egasi bunda bir dona чехол ham qo'yibdi подарка ga. Bemalol olib ko'rib haydayverasizlar. Motorni ham ko'ringlar mashinani. Arkalarini ham ochdi. Ha, motorni och. 87 million so'mga 16 Gentra menimcha zo'r narsa. 100 ming yuribdi. Qarang, salonni chang'inda turibdi o'zini. Top toza bo'lib. Arkasini ham ko'rsat. Ina arkalari kreditga chiqmaymi deydi подписчик lar uchun, kreditga chiqadi, lekin yangi yildan keyin bo'ladi. Hozirgina egadan Spark keldi, 52 million so'mga, 12 yil, zo'r narsa, чистый egani vaji. Qaranglar etlarni. Ina bularni e'tibor bermaysizlar, qushni etga ishlari, yuvmadik, sirmadik, buzlab qolmasin deb. Kuzovunda umuman kamchilik yo'q, bir dona ishi vaji. Ishi ochadi uni singan ekan, buni ham egasi tozani berib berdi. Qo'shinglar deb. Bir ustaga shuni qo'ydirib berasizlar, boshqa umuman kamchiligi yo'q. Mana salon holatlarini ko'ring. Yurgan пробег lar ham 200 ming kilometr yuribdi. Top toza ham beri. Qarab haydalgan. Qo'shko'pirni mashina. Ya motorni ham ko'rsatib qo'yaylik. Metallari bor. Metalning срок i 2035 gacha, 20 yilda qo'yilgan. Undan burun benzinda yurgan. Yana motorlarına qarang. Top toza turibdi. Olib hazzatib, xudo xolasa haydaysizlar. Kimadir qiziq bo'lsa, bemalol onlayn ham savdo qilib bilasizlar. 1 million so'm bilan bron qilinglardan 2 kundan keyin kelib akitaveringlar mashinani. Генеральный доверенность beriladi hammasina. Nexia'ni haqiqiy zo'ri keldi, 14 yilda ishlab chiqarilgan, 170 ming yurgan. Faqatgina zangi ishlangan, zangi bilasizlar, endi kalen ishlanadi. Shunday deb keyin buni krelni tegi ishlanadi. Keyin ish o'rinda egasi ko'rsatdi. Yine ish o'rinda bir ozgina kraska urilgan yeri bor dedi. Boshqa hamma yeri родной. Mashina salonlariga qarang. Аккуратный bo'lib turibdi. 170 ming bulara hech narsa emas. Bahosi ham zo'r. 52 million so'm. 52 million so'm bunday Nexia hech yerda yo'q. Шумка, hamma narsa bor. Тем более генеральный доверенность beradi, egalari ham garantiya. Kredit ham 7 million bilan chiqadi, lekin hozir kredit ishlamay turibdi. Mana motorlarına qarang, yaltirab turishini. Ertaga ishlaydi. Ko'ringlar, olaman desangizlar, haqiqiy egalardan ina Nexia, Spark, Lacetti, Gentra hamyon bor. Keyin Matiz ham 30 million so'mdan 2 Matizim bor. Любой yerine garantiya. Benzin desangizlar benzindan yuradi, gaz desangizlar gazdan yuradi. Hazzati haydysizlar. Kimadir qiziq bo'lsa, ikki dona Matizni bir ko'rsatib qo'yaylik. Biri 819, biri 542, ikkisi ham garantiyali. Bemalol kelaverasizlar, ko'rganlar biladi, zo'r. Hammani ishlarini omad. Yatirg'a 2026 yil hammani omad baxt akkagan bo'lsin. Nima deymiz? Ushalmagan orzularingiz shu yilda iloyim ushalsin. Omon bo'linglar.